Mana hozir ikkinchi etajidan ham, birinchi etajidan suv olib chiqarsinchi, ko'raychi, qanaqa kelyapti. Bahodirjon, hozir ko'ramiz. Aytdimi? Aytdimi? Bu apparatni ham burilib olib chiqib ketaver bu отбойник ni. Hozir, hozir. Bitalamasdan. Yana bir yerta joy tiqib qo'yma uni ham. Mana kelyapti. Mana. Ha, siz kelguningizcha уже tugab bo'ladi. Mana keling bo'ling, tez tez ot tugaydi. Hozir oshni ko'ramiz, qani. Yog'larni qarachi, stiklarni hammasini. Mana. Cho'tkimi uka? Mana xudo xolasa mana kanalizatsiya tashlab bo'ldik. Mana shu mahallani nimasi ekan? 5-maktabning orqasidagi ikki uy, ikki etajga. Mana shu yerda biz mana hozir mana oxiri mana ochib yana bir qator tekshirib olyapman mana. Hamma yo'q, yaxshi. Hozir xudo xolasa qumga tashlaymiz. Hozircha mana shunaqa ishlar uka. Birovga indamang. Mana hamma yo'q, cho'tki. Mana tiqib nima qilib qo'ydik. Ichkarilarga mana qilib olib ketdik mana. Hamma yo'qda po'lat bo'ldi. Sog' bo'linglar, yaxshi kunda ko'rishaylik.